Toshkentda ijtimoiy va siyosiy fanlar instituti joriy yilning 5-yanvar sanasidan ta'limning kunduzgi, kechki va sirtqi shakllari uchun qabul boshladi. Yangi ochilgan institutda ta'lim jarayonlari shu oyning o'zidayoq boshlanadi. Bozor talablariga muvofiq keladigan zamonaviy, bir qancha tillarda so'zlashadigan, kreativ, ijodiy, shijoatli kadrlarni yetishtirib chiqarish bizning asosiy maqsadimiz. Bizni ijtimoiy siyosiy fanlar institutining asosiy bir boshqa oliy ta'lim muassasalaridan ajralib turadigan jihati shundan iboratki, bizda aksar professor o'qituvchilar jamoamiz bu xorijda malaka oshirib qaytgan, xorijiy oliy ta'lim muassasalarida tahsil olgan va bevosita ilg'or xorijiy tajribani O'zbekistonda tatbiq etishga juda ham bir qiziqqan insonlar va shu bilan bir qatorda g'oyaviy hamkorlarimiz deyiladi. Bu turli xil sohalarda ilm-fan sohasida qator muvaffaqiyatlarga erishgan ziyoli shaxslar, ziyoli insonlar va albatta bu oliy ta'limda zamonaviy ilm-fan texnologiyalardan foydalanish, zamonga mos va xos kadrlarni yetishtirib chiqarish bizning asosiy maqsadimiz va bu narsaga biz qator yo'nalishlar tanlov uchun talabgorlarga taklif etiladi. Bular xalqaro munosabatlar, tarix, pedagogika va psixologiya, filologiya, iqtisodiyot, menejment kabi bugun bozorda talab katta bo'lgan mutaxassisliklar o'qish uchun taklif etiladi. Fan doktorlari, professorlar, fan nomzodlari har bir soha yo'nalishi bo'yicha kerakli mutaxassislar yig'ilgan. Ular nafaqat respublikamizda, nafaqat mintaqamizda, balki xalqaro xorijiy sahnada ham o'z o'rniga va so'ziga ega bo'lgan ilm yo'lida zabardast xizmat qilgan insonlarni biz jalb qilganmiz. Institutimiz talabalarga bugungi kunda davlatimiz tomonidan qo'yilgan litsenziya talablariga asosida barcha sifatli ta'lim olish uchun kerakli bo'lgan sharoitlarni yaratib qo'yildi. Jumladan kutubxona, axborot resurs markazi, faollar zali, talabalarning dars davomida, darsdan keyingi vaqtlarda dunyodagi axborot resurslarga bog'lanish imkoniyatini yaratuvchi yuqori sifatli internet xizmatlari, Wi-Fi internet xizmatlari ham binomizga ulangan. Darsdan keyingi bo'sh vaqtlarida nafaqat o'zini yotoqxonalardagi uylarda, balki institutga kelib shu yerni o'zida boshqa talabalar bilan birgalikda dars qilish uchun yoki fikr mulohazalar almashish uchun, amaliy mashg'ulotlarni o'tkazish uchun ham alohida bizning hududlarimiz, o'sha amaliy mashg'ulot hududlarimiz ham tashkil etilgan. Talabalarimizga institutimizda shuningdek sifatli, arzon taomlarni xizmat ko'rsatuvchi oshxonamiz ham mavjud. Bundan tashqari uzoq hududlardan kelib institutimizda ta'lim olmoqchi bo'lgan talabalarga yotoqxona xizmatlarini ham bizning institutimiz ko'rsatadi. Ijtimoiy siyosiy fanlar institutining diplomlari davlat tomonidan tan olingan, ta'lim so'ngida davlat tomonidan tan olingan maxsus ko'rinishga ega bo'lgan standart diplomlarni taqdim etamiz va bu xususiy ta'lim muassasasi bo'ladimi, davlat ta'lim muassasasi bilan o'rtasida farq bo'lmaydi. Oliygohga hujjatlarni onlayn topshirish imkoniyati mavjud. Institutda o'qitish o'zbek va rus tillarida amalga oshiriladi. O'qish 2023-yilning yanvar oyidan boshlanadi va sentyabrgacha davom etadi. Talabalar 2023-yilning oktyabr oyidan tahsilni 2-kursda davom ettirishadi.